Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan bozor shovoli. Birodarlar, 2 dona bolasi novosidan, bolasi naqa yoshi kattaroq bo'lib, sifat bo'lib qolganidan, enasi ham yoshidan. Xudo xolasa barcha ma'lumotlarni beramiz do'stlar. 2024-yil 31-mart hafta kuniga yakshanba. Do'stlar, Farg'ona viloyati Quva tumanidamiz do'stlar. Xudo xolasa 2 dona sigirlarimiz bor. Bittasi yangi tuqqan, bittasi unaqa chiroyliq tayvoshlari ham turib tutilar addin ikki sigirga ham e'tibor beraverasizlar do'stlar. Yoshlarini, ma'lumotlarni barchasini xudo xohlasa berib o'tamiz do'stlar. Hosildorlik, hosildor ikkosi ham yoshlar, yosh. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Quvani pashti deyarli sentrida do'stlar. Biz Sarvar akaning xonadonlariga kelganmiz. Aka olmay. Assalomu alaykum. Keling, chorva ishqozlari tuzaymizlar. Charchamayapsizmi aka? Rahmat. 2 dona olibdi sigirlarimiz bor. Sirg'adi aka. Sizlari yo'q, ha. Hali aytadi, tilla ham kichkina bo'ladi, chiroyli bo'ladi-da, shuni singari. Yosh mollar, ikkovini ham bolasi novoz, asosan sanaqda mollar. Bir hafta sinash olaveradi, ussa, tepsa, kasal olsa, qaytib olamiz. Mollar sinaqdaligi uchun to'g'risi uydan sotyapmiz. Biz shu YouTube tarmog'ida ishlaymiz, bizni ko'rganlar taniydi ham, o'zi aslida-da. Endi mana chiroyli ikkita bolasi novoz, yaxshi sigirim bor. Ana endi yana boshladik. Nomeringizni aytib o'tayman boshlang. Ha, 91-117-0307 Telegram, WhatsApp bor. Telefon qilish o'rni narxlari arzon menda, xudo xolasa. Narxini kelishtirib, yengil qilib beraman. Dastavkasini qilib beraman, vodiy bo'yi. Ishlarni chetda bitta ko'rib qo'yamiz, ha? Ishlarni bo'ldi, bir qator boshlayveramizmi? Ha, chetdan ishlarni ko'rib o'taveringlar. Bu bolasi novoz aka. Katta ekan, chiroyli ekan. Bolasi 40 chiqar chiqmasa shunaqa. Tishidan boshlaylik, bismillah. 6 dona. Nasıl ya, bo'ldi, ko'ring. Ikkinchi bolasi do'raylik. Bolasi kattaroq bo'lib qolganda. Do'stlar, bu jiddiy bir 3 kun bo'layapti tug'ilganiga. Kindi ham. Ha, kindi turibdi mana. Bu hali yetkizgan yo'q. 6 tasi naq buni ham. Xolasi 2 desin, xolasi 3 desin. Kimga qanaqa to'g'ri kelsa? Bizga tirikchilik olganmiz Sanjarbek. Bo'ylari pastdekkina ro'zg'or bo'lib, sut yo'nalishi demonlar. Xudo xolasa olgan odam, olgan odam baraka topadi, to'g'risi. Xolasa. Bismillohni aytib yetalab, sog'ib ko'rsatib beramiz oxirgacha. Oxirgacha ko'ringlar bu narsalar. Gap so'z yo'q, ammo mollar ikkosi ham hosildor. O'sha o'zi aka aytgandek, ro'zg'or bo'pidan ekan, do'stlar. Loqayga chiqurasizlar akamizga. Nomerlarini 117-0307 dedingiz. Telegram, WhatsApplar bor. Do'stlar, yetalab ko'ramiz. Hechada ma'lumotim. Do'stlar, birinchi sigirimiz. Bu yangi tuqqan, ha? Ha, jiji bolasidan. Jiji bolasidan. Bu necha kunlik bo'ldi aka bu? Bugun 3 kunlik bo'ldi. 3 kunlik bo'ldi. O, yerasi hosildorligi yaxshi sigir ekan. Yer yaqin tapaloq mol. Do'stlar. Sut yo'nalishdi mol, xudo xolasa. Bu tepa sutish hech qanaqa aqlligi yo'q. Yo'q, mol zakonni. Endi meni bo'yimga o'lchasa, meni bo'yim 1.90. Aha. Meni bo'yimga o'lchashmay qo'yaversin Sanjarbek. Taxminan bo'ylari qancha aka molingiz? 1.25 pilos xudo xolasa. 1.25 pilos. Do'stlar, bolasi novoz, yangi tuqqanidan. Shovvalarni ham olaymanda, yelilarni, oralarni, dimlarni netsiyo, mana shu talab kusdi Sanjarbek, kechqurundan sog'ilgan. To'r joyda addinni ekan, ha? Chindigi endi quriyapti bolasini. Bolasi ham pulini to'laydigan yaxshi beribdi bolasi. Xudo xolasa, mol ham zo'r, karobkalarni qarang. Buni qiziqarli joyi, pulini ich bilin aka. Sanjarbek buni yopishtirib ayting, maqsad sotish bo'lsa aka. Chiroyli qilib biz obunachilarimiz 17-18 yo'q. Gapiring, nechta? To'g'risi 16.5 kami bor, vodiy bo'lib dastavcha qilib ber. O'xshatib gapiring aka. O'zi yaxshi aytdim, o'zi bozorda bo'lsa Sanjarbek to'g'risi 17-18 ham deyilaveradi. Bu uyda bo'ladigan qilib aytiladi. Sutini aka 9-ta, 10-ta bolasi tayda yurib o'g'iz sog'yapmiz. O'g'izdan chiqsa 12-13-da bemalol chiqadi. Bu bokiga bermasa ham bo'lmaydi-da. Boki ham katta. Demlarni aytdi, bas, kechqurundan sog'ilgan. Bu uydan sotilyapti, yaxshi mollik uchun sotilyapti, sinaqda mollik uchun. Bo'lsa ayb bo'lsa bozor yopib sotib yuboramiz aka biz. Aka 15 million desa endi qalay bo'ladi? Unda kamayib ketadi aka. O'zi 17-18 demadik, o'zi. Yaxshi boqsiz 12-da. Endi misol Sanjarbek buni hali maqsad sotish.
Bunu maktab buna kadar reklamaya çıkarmadı. Maksa satış. Vallahi mayla, şu verin. Mayla 16 deyin. Ya okşar değil. Yo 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 ondan şu verin alınmaz. 15 yarın. Vadi boylar dastaf yakı veren. Yo biz yiyem trişçili. Bu oyanmaz zeka. Ya hop trişçili sizden oyan adam ha. Bir mazan kılı bu. Mazan kılı da rozada. Ozu zor böyle yaptı narkı. 16 milyon kemi var. Bolası novoz. Hop bolası novoz eken. Malız yakışı. Ne mol zor anı. Hani. Karotkasi ham yaxshi mol ekan. Kerak bo'lsa-da olishyapti YouTube'da. Shuning ham oldin yem olyapti. Yo'lingiz yomon deganimiz yo'q. Lekin o'xshatdi, gapiravering aka. Maqsad sotish shu. Endi biz obunachilarimizga puli yengil bo'lsa, bizning kanalimiz orqasidan qizcha xursand bo'lib qolsa mol olib, sizga ham qizcha yordamimiz tegib qolsa. Yo'q, ma'lum sanjarbi, lekin u undan tushib berasiz, to'g'risi dastavkasi ham bor. O'zi 16 milliondan Mayli tushib dastavka qilib beraman. Bolasi novvosda, xunajim bo'lganda ham 15 yarim derdim, to'g'risi. Keling, talashmay obunachilar bilan tushib beraveraman o'zi. Men bitta so'rayman, 15 million 800 ming. Aytganingiz bo'lmasin. 15 million 800 ming. Aka, xo'p deysiz. 15 million 800 ming bolasi novvos. Hozir 10 ta 11 ta deyapsizmi? Ha, 10 ta 9 ta o'g'izda. O'g'izda. O'g'izdan chiqsa 12 ta 13 taga javob. Bo'ldi, gap so'z. O, sog'ib ko'rsataman shovolani. Nomerdan aytib keting. Ayting, kim nomeringizni? 91 li. Aha. 117 117 0307. 0307, do'stlar. Bo'laveradi, aka, 15 million 800 ming vodiy bo'ylab dastavka. Mayli, ozmoz tushib beraman. Sanjarbek ko'p tushib beralimmi? Bo'ldi, bo'ldi. Telefon qilib, birodarlar, o'zlaring kelishib akamiz bilan chiroyli qilib yetkazib berish xizmati bilan. Molni qarang, ko'rkam mol, ko'rkam. Kim olsa ham baraka topadigan bolani o'g'il so'rasizlar birodarlar, ishqibozlaring bo'lsa ham mol yaxshi ekan, bolasi ham chiroyli ekan do'stlar. Sog'a beramiz aka. Do'stlar, ikkinchi sigirimiz. Bolasi 40 chiqqan dedingiz-a buni? Ash 40 chulli atrofida-da. Endi sal-sal o'tpot silyos yegisi kelyapti. Chulli atrofida. Lekin molingiz boki zo'r ekan o'ziga qaraganda. Kichkina bo'lgani bilan fermani mollari hali katta 20 millionli mollar yo'q shu. Hop, bolani o'ziga qaraganda kuchli berib qo'yibdi. To'xtatingda bolani gazini uzunligini qarang. Aka, xudo xolasa mana shu bo'zak ayasini bekor qiladi. Qanaqa qiladi? Ko'p vaqt yetmaydi, uzoq boqmaydi. Aka, xudo xolasa. Yaxshi ekan u. Ey, mozor, yosh mol. Asosan yuvoshligi, yelinlar yumshoqligi zo'r. Zo'r ekan. Yonboshdan ham do'stlar. Buni ham to'g'ri joyda ekan, tutinglar. Adnenni ko'r joyda ekan do'stlar. Buni ham xuddi shunaqa yemoq ichmoqiga, xudo xolasa hamma yo'qiga javob beriladi. Suti ham 8 litr bolasidan tashqari. 8 litr sog'ib bolasini qo'yib yuboramiz tayin. Bu sizning mol yoningizda mol cho'p qolyapti yoki bo'yingiz necha o'zi sizning? Men bo'yim 1.90. 1.90. Bu 1.20 atrofida-da, aka, unaqa hali katta mol va telefonda har xil ko'rinishi mumkin-da. Lekin puliga yarasha mol, yapti ochiq. Chiroyli ekan haqiqatda. Hali bitta xonadonni bemalol sutga to'ydiradi ona ekan mo. Aslan u yosh sanjarbi. Sifatlari ham yaxshi. Olsa hali mol qilsa mol qiladigan to'g'risi. Pulini nechta pul aka? Bolani qarang. Boh, boh. Boh, boh, boh. Puliga yopishtirib ayting. Buni talashmaysiz to'g'risi. Yopishtirib ayting talashimni. Yopishtirasanmi? Ha. 15 yarimni ozgina o'tib beraman. Yapsiz yo. To'g'risi, bu o'zi men hali buni ham 16 16 yarim deb anim bilan bir xil desam bo'laveradi. Uni 15 million 800 dedingiz, mayli, buni 15 yarim deylik. Tushib beraman, dastavka vodiy bo'ylab qo'yib beraman. Bo'ldi, yapsiz yo. 15 yarimdan tushib berasiz, vodiy bo'ylab dastavka qo'yib beraman. Bolasi novvosidan, do'stlar. Xohlasa sog'ib beramiz-a buni ham. Bolasini qarang, bolasini. Bolasi cho'tki ekan, do'stlar. Sog'ib beramiz. Bo'ldi, yapsiz yo. Do'stlar, yangi tuqqan bolasi novvosi yetyapti. Xudo xolasa sog'ib berish jarayonini ham ko'rsatamiz. To'ro tutaylarni ham yetsa, chiroyli qilib paqirda shovolarni Xudo xolasa ko'rsatamiz. Asosan yuvosh mollar, kim olsa ham molli alchiydi. Do'stlar, inti bo'ldi, mana birinchi sigirimiz shovolarini tutaylarni ko'rib turamiz. Yomon yumshoq bor. Mana sirchalar bor. Mana turaveraman mana. Keshiklari yomon yumshoq. Shovasi haqiqat yumshoq. Do'stlar, xudo xolasa videoni biroz uzib turamiz. Videomiz cho'zilib ketmasin deb-chi. Tavsiya qilaverasiz kim bo'lsa zo'r xudo xolasa. Shovalar uzar ekan. Olgan odam baraka topar. Yaxshi so'zlar do'stlar. O'rtada yana bir ko'rsatamiz. Do'stlar, faqirga sig'maydi deb aytib o'tyapti akamiz. Bo'shatib olaveringlar, bari sig'maydi.
Qaymog'ini ham ko'ribdamiz. Dosti ko'p yerlardi, ha? Sariq, sap sariq ekan do'stlar. O'zidan chiqsa 12 13 ta chiqaradi, xudo xolos. Ammo yuvoshligiga e'tibor beraverasiz, aka. Shu joyda nomeringizni aytib o'tib ketding. 91-li. 91-li. 117. 117. 0307. 0307. Bolalar Telegram, WhatsApp bor. Aloqa chiqarasizlar, uzoq yaqinlar. Hop, buni sog'i bo'lsa, keyin u yonida bolasi kattaroq, yaxshi chiroyliroq bo'lsa bo'lardi. Sog'ayveramiz, do'stlar. Ammo oxirida yeb turib ko'zlaringiz ko'rishlari mumkin. Yuvoshligi yuvosh. Yaxshi sigirlar ekan, tavsiya qilaman, bolalar. Akamizga aloqa chiqarasizlar. Do'stlar, ikkinchi faqrimizga ham boricha sog'ayapti, holati. Lekin yaxshi yuvoshligi, xizolatagi. Ne, xudo xolasa zo'r. Yuvoshligi zo'r. Bolara bolasi ham yangida buni. Ha, bo'ldi, bolasi. Cha qolaversin bolasi. Xaltalari hali nimadirdi, qog'oz yelin. Qog'oz yelin, qog'oz yelin. Qolmadi. Bari mana sig'masdi sanjari. Do'stlar, hozir necha litr bor ikki o'zi? Mana mani paqirim 8 litrli edi. Katta paqir. Ha. Bo'ldi, bir yo'l qaymog'im ketdi. Natijasi. Do'stlar, o'zini tutdi. Endi mana tisi yo'q, 1 soat, 2 soat o'tdi qolib, sog'ligini vaqtda. Mana hisoblab bu jasadga yaxshi sut berib bo'ldi, do'stlar. Yuvoshligini ko'rdinglar, xudo xolasa barcha ma'lumotini berdi. Nomeringizni aytib o'ting, aka. 91-li. 91-li 117 117 0307 0307 Do'stlar, endi WhatsApplar bor. Keyingi sigirimizni yetib, buni ham sog'ib berishini, hamma ma'lumotini ko'rsatib o'tamiz. Bolasi novosidan bolasi sal kattaroq bo'lib qolgan, sifatini chiroqlagan. Pulini to'laydiganimdan xudo xolasa bolasi. Do'stlar, keyingi sigirimizni ham sog'yapti mana. Buni ham shovolar shunaqa yumshammi, sal buni ko'rsatoringmi? Bolalari yaxshi ekanlar. Yuvoshligi vabshi zo'r mollar bor. To'roz o'tkazdim, zillab chiqadi. Ha, to'rovdan ham aka mana. Yumsha ana to'ro. Xudo xolasa mol yalchiydi, olgan odam mol yalchiydi xudo xolasa. Shoq yalchisa kerak, zakallalarni ko'tarib chiroqli bo'lib berib turibdi. Tavsiya qilaveramiz do'stlar, buni ham sog'ib bo'ladiganda ko'rsatib o'tamiz birodarlar. Akamiz nomerlarini saqlanib tiqib qo'yasizlar. Kamizda pastani shunaqa sigirlar bo'ladi. Yaxshi shunaqa sigirlar bo'lsa, ilgimay qolganlarga keyingi safar qilib berishi mumkin bo'lasa. Sarayni qilib ko'rasiz. Nomerlarni. Do'stlar, xudo xolasa ikkinchi sigirimiz ham sog'ib bo'ldi. Buni ham yuvoshlik yuvosh ekan. Ay, yuvoshlik qimmillamaydi mana. Videoda. Qanday o'tirgansa shunda. Ha, xuddi shu holatda bo'ldi ama. Mana aka. Mana ko'ribmiz. Buni endi qaymog'i bolasidan zo'ra-zo'ra bolani qarang, qaymog'i bo'lmasa. Mana aka. Do'stlar, bu o'zini haqiqiy sutdi. Bu birinchi. Shu 5 litr atrofida-da shu. Uni faqirda. Mana ichosini sutdi, birodarlar. Dog'olasa, qaniki bo'lsa. Dog'olasa olgan odam baraka topadi. Endi sut yog'i oxirida misol bizdan olib, shuni 10 taga ham chiqarib olsa bo'laveradi, oxiriga bog'liq. Bu og'izdan chiqsa 13 ta chiqadi xudo xolasa. Yangi tuqqan, ha? Ha, hozir og'izda hozir 9 ta, 10 ta berib turibdi. Endi 3 kunlik bo'ldi bolas. Do'stlar, videoni podelistsa qilib, o'z yaqinlaringizga, sigir oqtarayotganlarga jo'natib qo'yaverasizlar. Xudo xolasa akamizdan barcha ma'lumotini oldik. Bollari novvoz, xo'jalik bobidan, yengilidan mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Chipaqirdek sut, birinchisi bunisi, u ikkinchisi. Bu yangi tuqqanniki. Bog'lasa yaxshi insonlarga nasib qilsin. Nomeringizni aytsangiz aka bir. 91-li. 91-li. 117 0307 Telegram, WhatsApplar bor. Sahrant qilib bo'lsa mol bo'ladi, xudo xolasa. Bugun 2 ta bo'lib qoldi, xolos. O'zi 5 ta 6 ta mol olib kelamiz. Uydan sotamiz, sinaqta qilib sotamiz. Mollarda aybi bo'lsa, ustiga tepsa qaytib olamiz. Sut yo'q oxirida. Oxirida. To'g'risida, hozir men somonga garantiya deya olmayman. Balki mendan ko'p sog'ar. Bu issiqjon biroz javob beraman dedi. Bu oxiriga bog'liq. Yedirsin, yemini bersin, sog'averadi. Kasal bo'lsa bizniki mollar sinaqda xudo xolasa. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Do'stlar, yaxshi insonlarga nasib qilsin.
Ama hakikaten yuvaşlığı zor ekan, yeme açma, hemen yok, cevap beri yaptı. Alakaya çıkıyor aslında. Çünkü kızıqdan kızıq videolar daha olası künde kün ora koyulu var duran. Bizlerine kolla kuvvetle videolarımızı akırı geçe körüp gelirkenlerden Allah razı olsun. Hemenlerin yeri rahmet bulalım. Sağ ol ile, salamat boyla. Yaxşı insanlar yine sıksın şuna kadar, yaxşı sigirler.